Hozir shahri bor insonga implant qo'yapsizlarmi? Shahri bor insonga tig' tegishi mumkin emas u. Sizga bemalol hozir bu bemorga 3 implant qo'ydik. Sahri bor bemorlarga hozirgi zamonda implant qo'ysa bo'ladi. Bu bemalol. Hozir shu narsani to'liqroq ma'lumot qilib tushuntirib beraman. Sahri bor insonlarga kelinglar, hozir qisqacha ma'lumot bilan tushuntirib o'taman. Sahri bor insonlarda suyakda qanaqa o'zgarishlar bo'ladi? Ularda periodont to'qimasida trabekularlar zichlashi ancha pasaygan bo'ladi. Bu modda almashinuvi va mikrosirkulyatsiyaning buzilishi bilan boradi. Ya'ni bunda qondagi sahra oshib ketishining hisobiga suyakda ham ba'zi bir o'zgarishlar bo'ladi. Bu o'zgarishlar qachonki bizada tishimizda bo'lgan holatda ham periodontal shella birmuncha kengaygan bo'ladi. Trabekula hujayralar siyraklashgan bo'ladi va osteoporozi sindromlariga o'xshab rentgenda ko'rinadi. Afsuski sahri bor bemorlarda bu shiddat bilan kechadi. Shuning hisobiga ularda tezroq tishi qimirlashi, ularni tishlarning orasida milklarni tezroq cho'kishi va aksariyat tishlari tez muddatda yo'qotilishiga olib kelinadi. U tishlarning yo'qotilishining asosi boyaga aytib o'tganimizdek, bu suyak hujayralari va eng asosiysi bu periodont to'qimasi hisoblanadi. Bu bemorimizda ham tish qatorlari, ayniqsa jag' tish qatorlari erta vaqtda yo'qotilgan. Bular protez taqmaganlar, faqatgina oldi tishlarida chaynab yurganlar. Buni yaxshi tomoni prikus balandligi ushlab qolingan, lekin mana bu tishlari hammasi qimirlash darajasiga kelgan. Boyaga aytganimdek, periodont to'qimasi bardosh bera olmay, ular suyakning destruksiyasining hisobiga tishlarni ushlab qololmaydi. Lekin bu bizga kerakli joyi